Bizi dinimizde husnu hulk nima? Bad hulklik, yaman hulk nima? Allah Ta'ala belgileydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'ın amri bilen belgileydiler. Ve şundan başka yakı çıkılmaydı. Şunun için husnu hulk nima? Bad hulklik, yaman ahlaklik nima desek Kur'an'a nazar salamız. Kur'an-ı Kerim'de hemmes turuptu. Mu'minlerge, takvadorlarga, anbiyolarga, abrorlarga vasf qilib keltirgan sifatlarni hammasi yaxshilar. Alloh taolo hamma oyatlarda aytib qo'ygan, auzu billahi minashaytonir rajim, bismillahirrohmanirrohim. Innamal mu'minuna allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum va idza tuliyat alayhi ayatuhum ayatuhu zadatuhum imanan va ala robbihim yatawakkalun. Ana Allohni nomi zikr qilinsa qalblari larzaga solinadi, tushadi. Titraydi Xudoning nomini eshitish bilan. Ana o'sha mo'min. Allohning oyatlari ularga tilovat qilsa, iymonlari ziyoda bo'ladi. Ana u mo'minning yana bitta sifati. Va robbilariga doim tavakkul qiladilar. Yana bitta sifat. Qad aflahal mu'minun oyatini oxirigacha nechta mu'minlarning sifati aytilgan. Ibodurrohman oyatini oxirigacha bir necha oyatlarda mu'minlarning haqiqiy sifatlari zikr qilingan. Boshqa oyatlarda vassobiruna vassobirot valqonituna valqonitot vassoyimuna vassoyimot valmutasaddiqina valmutasaddiqot erkak ayol hammalarini yaxshi sifatlari demak zikr qilib o'tirgan. Ketma-ket oyatlar kelaveradi, kelaveradi, kelaveradi. Hammasida Alloh taoloning o'zi qanday xulq yaxshi xulq ekanligini va qanday xulq yomon xulq ekanligini bayon qilib bergan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislariga nazar soladigan bo'lsak ham shunda. Man kana yu'minu billahi val yawmil akhir falyukrim dayfahu. Man kana yu'minu billahi val yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, mehmonini hurmat qilsin. Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, yaxshi gap aytsin yoki jim tursin. Shunga o'xshagan hadislar ketma-ket kelaveradi. Uning ustiga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarini shaxslari to'liq axloqini, go'zal axloqlarini mujassam qilgan shaxs. Rasululloh unda qiluvdilar desa, shuni qilish kerak mu'minlar. Sifatlari bundoq edi desa, shunga yugurish kerak. Hadislarning hammasi shundan iborat. U zotning sabrlari, halimliklari, saxiyliklari, shijoatlari hammasi hadislarda bayon qilingan. Demak, siz bilan biz mo'min musulmonlar yaxshi xulq nima, yomon xulq nima bilishni ilohiy yo'lini bilamiz. Alloh aytib berganini qilamiz. O'zimiz o'ylab chiqarib olmaymiz. Yoki otamiz aytgan edi demaymiz. Yoki kimdir yana boshqadan olganimiz yo'q. Allohdan, to'g'ridan to'g'ri Allohdan olgan ta'limotlar orqali. U Qur'on bo'lsin, sunnat bo'lsin, baribir hammasi ilohiy ta'limot. Ana shulardan biz yaxshi xulq, yomon xulqni ajratamiz. Yaxshi xulq bilan xulqlanishga harakat qilamiz, yomon xulqdan chetlanishga harakatda bo'lamiz. Avvalgi ulamolarimiz shu mavzuni gapirib-gapirishib ashu oyatlarni keltirib, shunga qarab odam topolaveradi o'zi, yana qarashi kerak, undoq bundoq deydi, chunki u vaqtida uncha demak, manbalar ko'p bo'lmagan, imkonlari yaxshi bo'lmagan. Lekin hozirgi kunda ulamolari Qur'oni Karimda va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlarida zikr kelgan husni xulqlar va yomon axloqlarni hammasini juda puxta o'rganishib chiqdi. O'rganishib chiqib makarim nazratun na'im fi makarim axloqin nabiyil karim degan katta 12 juzlik mana shunday mashinda keladi har biri ensiklopediya tuzishdi. Hammasini batafsil bayoni kelgan. Shu yerda 200 ta husni xulq borligi aytilgan va har birini sifati Qur'on oyati bilan payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan sahobalarning asarlari bilan hujjat dalilli asosda bayon qilingan. 200 ta husni xulq va 161 ta bad xulqlik, axloqsizlik, yomon xulq zikri kelgan. Demak siz bilan bizga oson.
uni axtarib boshqa qilishimiz yo'q, kitoblarimiz bor, qarab topib qaysinisi husni xulq bo'lsa shuni mahkam ushlaymiz, o'zimizda yo'q bo'lsa demak paydo qilish harakatidan bo'lamiz, kuchsiz bo'lsa kuchlantirish harakatida bo'lamiz, yomon xulq bo'lsa ko'rib undan demak judo bo'lishga, ajrashga, unga yaqin yo'lamaslikka harakatda bo'lamiz. Ana shunda inshaalloh ko'zlangan maqsadga erishishimiz nihoyatda oson bo'ladi.